أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sumalay sezon keldi. Sumalayda baxt so'rayapti qizlarimiz. Bu mana u xolvetar, chalpay, bunaqangi taomlar u qiyinchilik, xalqimiz kambag'al bo'lgan paytda paydo bo'lgan ovqatlarni turi xolos bu. O'sha qiyinchilik bo'lganda shirinlik yegisi kelgan odam nima yeydi? Varina yo'q bo'lgan, choka krem yo'q bo'lgan, shokolad yo'q bo'lgan, yana qanaqadir bir izgishoni malakovlar yo'q bo'lgan. Bo'lsa ham olgani puli bo'lmagan nima qiladi? Oxiri o'sha xolvetarni kimdir ixtiro qilganda birorta shepovar ixtiro qilgan, shu arzon tushadi, shuni yeydi. Non yo'q, chalpay qilib yeydi, iloji yo'q endi uni. Uni dinga taalluqli joyi yo'q uni. Nima emish, sumalakka yong'og'ini tashab yesa qizlar baxtli bo'lamiz. Shuy, kallani ishlatish kerak endi. Xudo Qur'onda nechta joyda aytdi kallani ishlat deb. Afala taqilun degani kallani ishlatmaysanmi degan. Ha, yong'oq deb olib qarasa ayog'isiga ezib-ezib hojatxonaga tashab unaqa bo'lmaydi, isrof bo'ladi-yu. O'zini o'zi hojatxonaga tushishdan saqlanmaydigan yong'oq qanaqasiga qizingizni baxtli qilib berishi mumkin? Sumalakni ko'ylab baxtingni so'radiyam. Nima emish, sumalakni o'sha undirgan bug'doyni o'g'il bola ko'rib bo'lmaydi. Nimaga ko'rib bo'lmaydi? Ayting mana, nimaga ko'rib bo'lmaydi? Sumalak shirin bo'ptilarmish. Lar sansira bo'lmaydi. Shirin bo'pti bu. Mana u atala shirin bo'pti deyish kerak uni. Sansirash kerak bu narsani. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Mana shu kechasi 12 da ham dang'ir-dug'ur 15, 16, 17, 18, 19 rosa hali tomi ketib bo'ydoqli payiz ko'zidan ko'z yoshmas qon oqadigan davrdagi qizlar bilan bolalarni bitta qilib qo'yib sumalakka ruxsat beryapti. Qancha xunuk, uyat, yomon ishlar bo'lyapti. Sizni mani o'g'lim qizim qilyapti shu ishni. Nimaga tek qo'yamiz bu narsani? Nimaga indamaymiz? Ashhadu an la